Uyg'oninglar auditoriya, uyg'oninglar maksimum. Do'stlar, jonga tegdi shart bajarish. To'g'risi yurakdan gapiryapman. Qo'limizdan keladi yutish. Manaman deydigan insonlar o'tiribdi, ko'rib turibman. Bu shoti ish emas, bilaman. Harakat qilaylik. Tayyormisan? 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 Itdan tarqagan. Qo'lim o'p turaman hozir. Чемпион Азия, я чемпион Азия. Ты уже никто, понимаешь? Сенге все, я твой папа. Ты чемпион, Биголайфсен сен. Мен мировой чемпион, Азия мас, мировой. Мировой чемпион? Мировой чемпион? Курасан, босс, уйны курасан, босс. Духом долон. Мировой чемпион, шо ты жилым ба? Мана олдым. Mana oldim. Tayyormisan? O'ynaysanmi? Tayyorman. Tayyorman. Bos, bismillahirrohmanirrohim. Bos. Do'stlar, hamma qadilitsa, trivoga, ekranga maksimum layk bossamiz o'g'alar. O'g'alar layk. O'g'alar ekranga. Do'stlar, bitta birlashaylik. O'g'alar maksimum. Hamma meni ustimga birgalikda laykni ayamaylik o'g'alar. Juda oshirib Juda oshirayapti, ko'rib turibsizlar. O'g'lar, birlashamiz, ketdik. Hamma. Do'stlar, podelitsalay. Podelitsalay, podelitsalay, podelitsalay. Ekranga bitta birlashaylik, o'g'lar. Bir kishi ikkisi emas, hamma. Do'stlar, mashina. Mashina. Qo'limizni bitta mushkuli. Bir joyda. Lavishchilargacha layk bo'lsinglar. Lavs yozayotgan, omad yozayotganlargacha layk bo'lsinglar. Muhim bizga, go'l. Ketdik Yana 5x qo'ydi, yana 5x qo'ydi. Do'stlar, layk. Do'stlar, layk bosamiz, do'stlar. Layk bosamiz, 5x qo'yib uryapti, go'l. Do'stlar, like bosamiz, go! Maksimum like bosamiz, davay! Like'dan to'xtamaymiz, og'alar, like'dan, go! Ketdik, let's go! 5x bilan yanchamiz! Go, og'alar! Let's go! Ekranga! Hamma ekranga! Og'alar, hamma ekranga, og'alar, davay! Let's go! Bizda 5x bo'lmagan shubhangacha. Bundan keyin ham bizda 5x bo'lmaydi. Bizda duh bor. Birlashib layk bo'lsamiz ku. Ekranga ku. Do'stlar, layk. Bitta ispitaniya bersaydi. Bitta ispitaniya bersaydi. Davay, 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 layk. Do'stlar, layk. Ekranga birlashamiz, davay ku. Patilitsa ku. Sancho, Shirin, rahmat. Ispitaniya bermadi. O'g'illar ispitaniya bermadi. Bosamiz, bosamiz, bosamiz. Do'stlar, davay, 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 davay. Ishonaman sizlarga, davay. Bittadan tupurib, tupurg'ichimizga cho'ktiramiz. Go! Solishqoq tog'alarim meni. Solishqoq opalarim meni. Yanchib tashlaymiz, go! Hayt, rahmat. Shohruh aka tushi. Shohruh krasavchik. Bo'shashmaymiz. Bo'shashmaymiz, do'stlar. O'g'alar, burchakka siqib tashlaymiz, go! Obelar, akalar, iltimos. Akalar, bir kishi kishi yipil olmaydi. Boricha harakat qilaylik. Sovg'asi bo'lmaganlar, like tayyamanglar, do'stlar. Yana bitta 5x qo'yadi hozir. Bizga lekin g'alaba kerak, chunki bir kishi kishi yipil olmaydi. Hamma birlashaylik, olamiz. 100% olamiz, ishonaman. Do'stlar, like. Hamma like, go! Umrat og'a rahmat. Umraka tushi davay. Fara brata tushi go. Go o'g'illar, go. Let's go.
Kapıda gavriler, togalar. Yo ulamız, yo kolamız. Bizge galaba gerek. Bizge galaba gerek. Dostlar, Kapıda gavruşumuz gerek. Ogalar, galaba sarı. Go! Umar Aka Rahman. Go. Kendi. Like. Go! Ahırda katta otadı. 5x bilen katta otadı ogalar. Davay uru yaptı. Go! Rahmat. Davay. Patilitsalar. Aybullo Toga Rahmat. 5x koydu. 5x koydu davay. 5x bilen go! Bosiler togalar go! Ahırı go! Ogalar otu yaptı, ogalar otu yaptı, davay! Yana 5x koydu, ogalar davay! Kim bor, go! Kim bor, togalar davay! Yüksek buladı, davay! Vay, yüksek bulardı! Bilyat bana zaman, bakır! Otu dünya şot bulmadı da! İkide 5x bilenem şot kekili yaptı da. İkide 5x bilenem. Mayli, Rahmat. Jollarınız olsun. Jollarınız olsun. Şoroga Rahmat. Ey, işemesidi de bu. İşemesidi de bu şot borku. Vay, bilen. Ayt. Sabır kı, yakşı ot giyin çöpadı. Sabır kı. Özgüne sabır kı. Geladı. Meneyem, voyunlarım geladı ozun. Kurasan. Gel boyundan kiyin sen. Unda. Unda. Bro, biz tomonga gapirma, biz tomonda katta xalq o'tiribdi. 5 ta istiqomat. Unda. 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 Birinchi variantim, shashingning avvalgi o'rtasini shish. Sochimga teginma. Birinchi shartingni o'tkazib yubording. Sarqoq Timurshik. Otsinima. Timurshik. Timurshik. Her kul bitti variant, birime menge. Her kul bitti variant. Timurshik? Şartın yok mu? Men buldum, men uçken mi? Başka variant da uylanmıyorsan mı? Sende yok mu? Timurshik? Timurshik? Mucik bulma kendimde oğlum bulmazdın. Da. Birinci variantım benim. Birinci variantım. Bir ştuk sabun. Sabun havasında, ağzına savasında, şişsin şeyinde, artık su şişsin şeyinde. Kerem, adip, şişsin sabında. İkinci var ya. Ageler, 5x soru yapsalar da, 5x'de yütken tomonga beradi. Karaylar shotda, itte raznesse yok da, ikide danatır bosa bu shot işimez de, ikide samolyot yutardı gözür. İkide 5x bilenem. Shotga chiqib yapti da. Prosto xalq shuncha like bosyapti. 7 million like bosdi bechoralar ikkita raundga. Xalqdan minnatdorman. Prosto donator yo'q. Bitta ham solish qog'i yo'q. Xalq uryapti. Oddiy xalq uryapti bu shotni. Ayt. Ye, bishara. Unda. Ikkinchi variantim. Bitta pachka nasvoya. Alasinda? Nasvoya olib ağzına bärin kuyasın da 3 minut aynavasın şişin katta 3 minut aynavasın 3 minut bir başına sen ben ağzına kuyasın ağzına şiş bol aynavasın 3 minut aynavasın al şiş men bacaramı kana anu az o moit anu az anu az kara. Kara. Ano az mı? Ano az. Hamza durdu. Az mı? Dünyanın nasıl durdu? Bärin kuy. Kuy bärin. Bärin kuy davay. Ana sal bärin. Sal ana ağzını sal. Sal bärin kuy davay. Hadi. Begil. Kuy davay. Kıyı bärin kıyı. Adi bigil. Birgil! Adi! Hey!
Бол айнал енді, айнал. Айнал 3 минут, айнал 3 минут, бас кет, бас. Э, түрме. Айнал 3 минут, айнал. Айнал 3 минут, айнал 3 минут. Айнал. Айнал 3 минут. 3 минут айналасың, мал. Лайк, лайк, лайк. Достар, соңғы батыл давай. Соңғы батыл оке, түсі, давай. Лайк басамыз, гоу! Достар, 11500'дан лайк басамыз, гоу! Достар, лайк басамыз, лайк басамыз, давай, гоу! Достар, кет, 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 давай! Достар, неге сіздер лайк баспайсыз, сіз 12000 адам осырып лайк басында, сіздер өтініш, ё-май, достар! Достар, шот айналып тұрсаң лайк басыңдаршы давай, ё-майо. Қарсай мұны 10300, 10900, 11200, қарсай ұшырат лайк басшы давай болды. Екі реттен басшы давай, айналсай! Айналым сар, айнал. Айнал! Айнал, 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 айнал. Айнал, айнал да бол, айнал. Айнал! Айнал! Ой, айналдым саған! Айнал! Айнал, ей! Айналдым саған, айнал! Айнал! Лайк басамыз, гоу! Айнал, айнал, айнал! Айнал! Келді. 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 Келді, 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 келді. Антибиотик аға кәзіна скорсты аға кәп біреуін қойыңыз аға болды соңғы батылма. Ага кәзіне қойыңыз аға кәз, е? Бұл айтап сөзіңіз қойыңыз аға бейкісі. Кәз аға кәз кірмегені екке, кірген беске кесір кәз, хорошо? Достар, соңғы батылды ғой. Достар, кірмеген екке, кірген беске. Давай, гоу! Аға қойыңыз аға. Давай, гоу! Давай! Давай, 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 лайк! Достар, гоу! Салмаке. Наняжа! Гоу, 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 гоу! Давай, ребята, гоу! Аржовский, братан! Аржовский! Айда, мастер, вперед, вперед, давай! Достар, енді, гоу! Достар, гоу! Dostlar, like bosinglar. Akalar, yirtiyorelik. Ayiriyorelik Umrat og'o. Krasavchik bratan. Davay, gaz. Gaz og'olar. Pobeda, like. Ribeta, hamalar. Dostlar, like, davay. Uyg'onamiz, go. Uchun vatan bitta dur barchamizniki bu zamin ovozim boricha kuyladim yana vatanim uchun dur hammasi izi yorishimiz kerak go osmoning sag'ish tekkama qarish aytchi topimi bitta bar o'z yurtingda bo'lsang ham o'choriga yurtdan izlanmagin tar qizgandamiz ochisgandamiz bokku oxiratning so'rog'i Eskiden dostum rahmet, Şahru Eke rahmet, topta turgen hamaga rahmet. Dostlar yana bir chetga qo'yib uradi, oxirida. Akalar, donator tog'alar bu ishimiz. Bilaman, qo'llaringdan keladi. Bosinglar birlashib, hamma har tomondan Umar aka at dushi. Babi rahmet, ketdi, ketdi, krizi rahmet. Dima tog'a rahmet, go! Davay! O'zbekiston degan davlatim bugun shanini ko'taraman san'atda tarata Ko'ngillarim aynib ketyapti mosga Do'stlar like basamiz davay O'g'alar yanch tashashimiz kerak go Uyg'oninglar iltimos go Pobeda kerak pobeda yana qo'ydi Yana 5x qo'ydi davay. Like, do'stlar like. Do'stlar like. Do'stlar like, ekranga like. Vay, 5x qo'yib oldi. Ah, bu 5x tugamayapti. Bitta yutsak tugardi 5x. 5x tugardi bitta yutsak davay. Do'stlar like, davay, go.
Like, oxiri. Tog'alar birlashaylik, tog'alar ozgina. Tog'alar davay. Tog'alar ozgina davay. Kim bor? Birlashib bo'lsa ham davay. Hamma har tomondan kim bor? Vay, ozgina kim bor? Vay. Блядь, шот кара. Шот кара, блядь. Бита самолет, пульду томом. Rahmat, rahmat. Pastayanni 5x qo'yibdi da bular. Pastayanni qo'yibdi da. 1 raund, 2 raund emas. Har raund 5x qo'yibdi. Duq berish yo'q bo'ldi. Yutsak bo'lardi da. Yutishni xohlamaysizlarmisizlar? Men bular mana pastkashlar bilan yutqizishni xohlamayman da. Topga chiqdimi solish kerak da bular banglatib bilan. Qotib qolding-e. Rahmat hammaga, rahmat. Rahmat. Rahmat, shuncha harakat. Lekin yutsak bo'lardi da. 100% yutsak bo'lardi. Qotib qolding-e. O'yinchim balasi. Qotib qolding. Buyingamisan? Ay, charting. Ay, o'limgacha o'ynayman. Dakassa o'ynayman. Ay. Keladi. Meni o'g'larim, eski o'yinlarim keladi hali. Sherlar uyg'onadi. Sardor. Bilmaydi, gutchini. Qasham, kuchiyasan. Sözgir mağan. Menga qara. Men agar sen menga qara. Tengimoy uravim te. Nima? Eshit, meni eshit. Gapim. Men sen qaytib beramaysan hozir. Meni gapim. Qasham, kuchiyasan. Gapim deyshit. Qochma. Sen qochma. O'limgacha o'ynayman deding. Agar bunday o'ynayman desang, men o'ynamasdim. Men seni hozir ayab ketmaysan. Menga so'zki shart ber, men qilaman. O'ynaymiz, takansa. Qochma. Qochma. Qasham, kuchiyasan. Menga qara. Agar yutsak bo'lardi. Realni yutsak bo'lardi. Yutishni xohlamaysizlarmi? Yutishni xohlamaysizlarmi? Mana necha kundan beri battle ga kirganim yo'q. Qaranglar, bir chumolar sakrayapti. Musurbonlar sakrayapti. Eh, bala, ishmasda bu. Shot emasda bu. 5000 shot orqaga yutqizib qo'yapti. Jo'lashan. Qochib ketdi bile. Qani ushlasak bularni. O'ynab yemayapti battle realni. Hammaga rahmat. Jo'llaring sog' bo'lsin. Nastrenim buzildi. Bir takoy battle ko'rishga loyiq emas.